Stiv Jobs o'zi universitetda o'qimagan, Bill Geyts bu narsadan ketgan deyishadiyu. Shunga o'xshagan. Oldin san qoyillatgin, keyin o'qimasang ham roziman deydi. Xudo yuqtirgan Jahongir akamga o'xshagan, Murod akamga o'xshagan, Zafar akamga o'xshagan, yana Laziz akamga o'xshaganlar уже fenomen. Ular qaysidir ma'noda tizim qilmasa ham yarashadi ularga. Lekin o'shalar ham tizimni nimasi Menimcha, Korzinka ham tizim borligi uchun shu darajaga. Bizada ham tizim bor. Hasan akam biznesda tizim yo'q ekan degan fikrga borish mumkin emas. Faqatgina tizimni chegarasini agar потолок i bo'lsa, u chatoq manga побочный эффект обратно beradi degan joyini aytyapman. Xulosa qiladigan bo'lsak, Husan akam o'ta tizimga urg'u bergandan keyin tangani ikkinchi tarafini man buyog'ini tortaman. Parvo qilmayman, lekin beparvo qilib bo'lmayman. Tizimchi tizimchilar bilan ishlayveringlar. Man tizimga tiqqan odam bilan ishllamaganim yaxshiroq deyman. Endi bu joyingizda hozir fikr kelib qolyapti. Sizga o'xshagan ijodkor xodimlar bor. Xodimlarni Ular o'zini вилка sini qilib berasiz. Mana 100 so'mdan 150 so'mgacha вилка si bor, maniki 1000 so'mdan 1,5 so'mgacha вилка. Mani ham 150lik вилка ga tiqsanglar, man ishlolmayman deyman. Ha, demak Вилка si bor har bitta insonni. O'sha вилка jarayonida manga скидка ga rozi bo'linglar, lekin o'zingni 100 so'mlik вилка ngda manga 1000 so'mlik ijodimga xalaqit qilsa, man undan ko'ra 1000 so'mlik ijodni tanlayman deyman. Insonni his qilish san'atda. Masalan, IT, dizayn sohalarida shunaqa ijodkorlar bo'ladi. Ularni ham qaysidir atrofgacha His bo'lsin, qilish erkinligi ham kerak, bo'lsin. his qilish kerak. Farzandingiz nechta? Shunaqami? To'rtta bo'lyapti. Hammasi bir xil emasda. To'g'ri. Hasanga to'g'ri kelgan gap Husanga to'g'ri kelmaydiyu. O'shaning uchun hammani ramkaga tiqib bo'lmaydi. O'shaning uchun tizimda ham o'zicha kompromisslari bo'ladi. Kompromiss nima degani? Tizim bu prinsip. Mashinamiz diskasiga o'xshaydi. Kompromiss atrofidagi balon. Yamalarga, boshqalarga moslashadi. Kimga qanaqadir 16 shina qo'yasiz, 20, 18, 17 shina deydi. Shinani katta kichikligi, diskani katta kichikligi tizim va kompromissni nimasi. O'sha kompromiss bilan shina bilan diska idealni balansga topsa, u yerda boshqa bor. Man endi masalani bu joydan boshlagan bo'ldim.